Manda umuman o'xshamaydi deydigan kelinlar uchun bittada o'xshab chiqadigan retsept. Un, margarinni тёрка dan chiqarib, разрыхлитель qo'shib, xamir qorishdan boshlaymiz. Крошка bo'lgan massamizga smetana, tuxumni sarig'i, shakar, limon suvi dirkillatadi. Asosiy qoida: xamir qilayotganingizda unni ayamasdan qo'shing. Yaxshilab mushlangan песочный xamirimizni 15 minut холодильник ka yuboramiz. Ungacha olcha, shakar, кукурузный kraxmal quyilguncha qaynatamiz. Tingan xamiringizni to'rtta zuvalaga bo'lib olasiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek, kesib, начинка ni solib, yaxshilab burab chiqamiz. Yaxshilab yopmasangiz, ochilib ketish ehtimoli katta. Garnet firmasidan eng ishonchli pergament listda yengillik qilish. Pergament qog'ozlariga endi qaychi qidirib o'tirmaysizlar. Tayyor bo'linganini sotishyapti. Listingizga ham to'ppa-to'g'ri keladi. Печёный im kuyib ketdi, listni yuvdigan muammolar endi sizni qiynamaydi. Ruletlarim pishguncha kremaga o'taman. Творожный сыр, qaymoq, сахарный pudra. To'liq proporsiya videoni tagida yozib qoldiraman. 180 gradus 20 minutda ruletlarim ham. Ko'z qo'rqoq, qo'l botir deb shatta olib terib tashlaymiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek. 1 soat морозилка da ushlasangiz yetadi. Xohishga ko'ra dekor qilib uydilarimizga tortamiz. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas, olinglar. Arini ini shirinligi yangicha talqinda. Retsept yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib, yaqinlarga videoni jo'natib qo'yinglar. To'liq yozma retsepti kommentariyada sizlarni kutadi.